Yok. Dilber. Yana korkunçlu düşme. Mana. Mana bunu çöl. Dilber. Senga shu tashvishlar kerakmi? Hatto uyqungda halovat yo'q. Qachonga chaqir? Bunaqada kasalpasal bo'lib qolasan. Seni halovating yo'qligini ko'rib, men ham chidolmayapman. Ana shunaqa. Jurnalistni turmush o'rtog'i bo'lish. Osonmas. Buni bilaman. Muhimi haliga aytishadi-ku. Chivindek joning omon bo'lsin deb. Boringizga shukr aytasiz. Sizni ham uyquyingizni buzdim. Mayli, dam oling. Ertalab ishga borishimiz kerak. Kalovni topsang, qor ham yonadi. Bu sizga. Xamir uchidan patir. Rahmat. Demak, taklifimni qabul qildingiz. Boya telefon qilganimda aytgandim. Boshlovchi bo'lmoqchiman. Bo'lasiz, albatta bo'lasiz. Biz mehnat qilganlarni qadrlaymiz. O'zingizga yarashgan husningiz bor ekan. Bu husn bilan boshliqdan gap eshitib, qayoqdagi dilbarni soyasida yurish sizga yarashmaydi. Faqat bir shartim bor. O'rtog'imga ziyon yetkazmaysiz. Qo'rqmang. Uni bir tola sochi ham to'kilmaydi. Faqat undagi rejalarni bizga yetkazib tursangiz bo'ldi. Shu xolosmi? Biz sizdan ot bilan tuya so'rarmidik? Shu xolos. Kelishdik. Ko'rib turganingizdek, biz Toshkent shahrining markazidamiz. Bu yerda 2 yildan beri qurilish ishlari ketyapti. Mazkur maydonda avvallari 2 qavatli turar joy majmuasi bo'lgan. Happy House turar joy mas'uliyati cheklangan jamiyat aholining roziligi bilan uylarni buzib, bu yerda qurilish ishlarini boshlagan. Ammo muammo shundaki, shartnomadagi belgilangan shartlar bajarilmayapti. Bunga sabab nimada? Mana ko'rib turganingizdek, va'da qilishdi. 1 yilda bitkazamiz. Ungacha ijara haqqilarini beramiz deyishdi. Unga ham ko'ndik. Bu uy qachon bitadi-yu, qachon ko'chib kira o'zi betga? Biz bola chaqalar bilan ko'chadamiz. Bunga kim javob beradi? Hozir ijara haqqi ham yo'q, uy joy bitishini tayini ham yo'q. Qachon bu imorat bitadi-yu, biz uy joyimizga kirib joylashamiz. Shu muammo xususida Happy House turar joy mas'uliyati cheklangan jamiyatining rahbaridan izoh so'raymiz. Xola, sizga katta rahmat. Sog' bo'ling. Qozim ketdik. Hey, o'chir kamerangni. Qozim, kamerani o'chirmang. Suhbatlarimizni siyom qilaman. Kamerangni o'chir dedim. Assalomu alaykum. Zimron boshlig'imisiz? Ha. O'chir dedim. Biz ketamiz. Faqat bir-ikkita savollarimizga to'laqonli javob bering bo'ldi. Hech qanday savollarga javob berilmaydi. Boshliq yo'q. Boshliq yo'q bo'lsa siz shu yerda ishlasangiz kerak. Ha. Kim bo'lib ishlaysiz? Ish boshqaruvchisiman. Bo'ldi, demak bizning savollarimizga siz javob bera olasiz. Mana mana bu hujjat. Bu hujjatda shartnomada hammasi aniq qilib yozilgan. Shartnoma shartiga ko'ra ushbu binodan aholi xohlagan qavatidan uy tanlay olishi mumkin. Biroq bino hali ham bitgani yo'q. Kamerangni o'chir dedim senga. Menga qarang. Biz ham tezroq bitirish arafasidamiz. O'ynab o'tirganimiz yo'q. Aholi xohlagan uyni oladi. Lekin bizga kelib tushgan ma'lumotlarga ko'ra, pastki qavatlarning barchasi sotib bo'lingan. Yuqori qavatdan esa uy olish menimcha aholiga qiyinlik tug'diradi. Qarang, ko'chada gaplanib yoqib kelmang, xo'pmi? Gapirsangiz asos bilan gapiring.
Savolingiz tugagan bo'lsa, marhamat qilib bo'shatib qo'ying bu yerni. Yig'ishtir kamerangni. Aziz teletomoshabinlar, ko'rib turganingizdek, biz har qancha urinmaylik, savollarimizga to'laqonli javob ola olmadik. Voqealar rivojini kuzatib boring. Sizga rahmat. Kozim, buyurlarni yaxshilab yana bir marta tasvirga oling. Yaxshi ish qilmadingiz lekin. Kelganingga pushaymon bo'lasan hali. Yaxshi. Faqat oxirgi gapini olib tashaylar. Biroq muammoning yechimi yo'q. Savollarga aniq javob yo'q. To'g'ri, ko'rsatuvning hali davomi bor. Faqat sizga gap tegmasa bo'ldi. Shu kungacha boshimiz xurra bo'lib, o'rganib ketganmiz. Shu muammolarni biz olib chiqmasak, kim olib chiqadi? Efirga tashab qo'yinglar. Kechki efirdan keyin qo'ng'iroqlarga tayyor turinglar. Tushundim. Menga ruxsatmi? Ruxsat. Joningdan umiding bo'lsa, Xudo meni o'ylab qo'ys. Yashirin raqam. Hali afsus qilasanlar. Aniq masrati cheklangan jamiyatda kattalar bo'lsa kerak. Zakir Muxtor uchga aytsammikin yoki Qahramon akamga aytaymi? Yo'q, u shunchaki do'q bo'lsa. Eshitaman Zakir Muxtor uch. Hozircha yo'q. Ko'rsatuvni efirga bermang deb bitta kattalar menga telefon qildi. O'zingizga xushyor bo'ling. Har qanday qo'ng'iroqqa bosiqlik bilan javob bering. Xo'p. Mayli, o'zingiz ehtiyot qiling. Xo'p, rahmat. Alo, qiz ovozini o'chir. Televideniyada ko'rsatib meni sharmanda qildi. Bugun yana takrorlik qo'yishibdi. Shiqib. Biznesimga xalaqit bermasa bo'ldi. Endi katta boshimni kishina qilib shu ishni men hal qilishim kerakmi? Sen qaqa qarayapsan? Nahot kishi arzimagan ish hal qila olmasa. Xo'jayin, bajaramiz. Menga qara. Shunday qilingki, bundan keyin mikrofon ushlasa, qo'l qaltiraydigan, o'sha ikki qarish tilichi gapirmaydigan bo'lib qolsin, tushundingmi? Xavotir olmang, xo'jayin. Odamlarim bor. O'zim tinchitaman. Bir ikki qiynoqqa solsam ikkinchi marotaba gapirolmaydigan bo'lib qoladi. Lekin ehtiyot bo'l. Har holda bu jurnalist. Sizga gap tegmaydi. Sizni nomingiz hech qayoqqa chiqmaydi. Shunday qiynaymanki, umuman gapirolmaydigan bo'lib qoladi. Ketishim. Kechagi efir dahshat ketdi-ku. Bu kechda sen ham, Zokir Muxtorovich ham uzoqqa bormaysizlar. Nafasingiz uncha sovuq. Men bo'ladigan gapni gapiryapman. Tanqidni ko'tara olmaganlar, kattalarning gapiga kirmaganlar doim qiynalib yashashadi. Men shunaqaman. Kimga yoqsa, yoqmasa, kimnidir soyasida yurishni istamayman. Menga qarang. Siz ko'pam Zokir Muxtorovichni aytganini qilavermang. U kishi erkak kishi. Siz esa ayolsiz. Ayol kishi doim ojiza bo'lgan. Madina, gapingiz tugadimi? Matn yozyapman. Xalaqit beryapsiz. Efir topshirishim kerak. Yozing, yozavering. Ko'ramiz kim sizga rahmat aytar ekan. Thank you.
Begen rakam kim ekan bu? Alo? İşte mi? Menge Dilber numunuma gerek. Miyemen Dilber numunuma? Menge kara. Bundan keyin Happy House atrofiga umuman o'rinlashma, tushundingmi? Kimsiz? Kimligim bilan ishing bo'lmasa, sen yaxshisi aytganini qil, o'zingga yaxshi bo'ladi. Aholi ijarama ijara sarson bo'lib yuribdi. Ularning taqdirini kim o'ylaydi? Sen o'ylayapsanmi? Senga qoldimi xalqning muammosi? Men jurnalistman. Xalqning dardini eshitishim shart. Yig'ishtir Karam Sho'rbiyni. İkinci marta kameranı, mikrofonu korsam yaxşı bo'lmaydi, tushundingmi? Bu işni baribir oxiriga yetaman. Oxiriga yetguncha o'zing oxiriga yetib qolasan, tushundingmi? Bo'linglar, tezroq ishlamaysizlarmi? Yat kızım. Yaşta mı Lila ha? 300 milyon telefon teşkilatı binası. Dilber. Ha? Ki? Ya ki? Otur, gel bar. Teşliyim. Menga qara. Menimcha başka sohada ishlaganing ma'qul. Bugungi voqeadan keyin shunday fikrga keldingizmi? Bu safargisi jiddiy. Kim bo'lsa ham insof bersin. Ishga keladigan bo'lsak, bilasiz-ku, boshqa sohada ishlamayman. Nimaga endi? Bir necha oy malaka oshirsang, bir binoy deb o'qituvchi bo'lasan. Tinchgina bolalar bilan ishlaysan. Jurnalistika meni jonu dilim. Axir umid bilan shu sohada o'qiganman. Unda yo'nalishingni o'zgartir. Nimalar deyapsiz? Mana tabiat, o't-o'lan, qo'y-qo'zilar haqida yoz. Yaxshi odamlar haqida ko'rsatuv qil. Rahbarlarni maqta. Siz meni ustimdan kulyapsizmi? O't-o'lan deganingiz nimasi? Men tahliliy, tanqidiy yo'nalishda ishlayman. Ahvolimizga qara. Bir uni tanqid qilib nima foyda topyapmiz? Kimdir senga rahmat aytayaptimi? Hey, o'zgani muammosi bilan nima ishing bor? O'zingni o'ylasang, Dilbar. Tinchligimizni o'yla. Dadasi. Dilbar. Bir lahza bo'lsa ham xotirjamlikka nima yetsin? Bilasanmi? Har doim fikru xayolim sizlarda turadi. Asosan senda. Kimdir nimadir qilmadimikin degan xavotir bilan yashayman. Boshga tushganni ko'z ko'radim. Xudoni panohida bo'laylik. Men ertaga Happy House ga borishim kerak. Muammoni oxiriga yetishim shart dedasi. Tayyor? Tayyor. Boshladik. Ko'p savol bermayman. Aholini qiziqtiradigan 3-ta savol bor. Shularga javob bersangiz bo'ldi. Uyi buzilgan aholiga yangi qurilgan uylar qachon topshiriladi? Avvalambor assalomu alaykum. Xudo xolasa aholiga uylar tez orada, xudo xolasa 2 oylarda albatta topshiriladi. Nega aytilgan vaqtda topshirilmadi? Endi bilasiz, qurilishda har xil sabablar bo'ladi. Bu ba'zida ishchilarimiz bilan bog'liq, ba'zida qurilish materiallari bilan bog'liq. Har holda texnikalar bilan bog'liq joylari bor. O'shaning uchun biz biroz kechikdik. Uyi buzilgan aholiga oyma-oy ijara puli to'lab beriladimi? Bu yerda sal anglashmovchilik bo'libdi. Biz albatta aholiga bu pullarni to'laymiz. Uyi buzilgan aholi o'zi xohlagan qavatdan uy tanlay oladimi? Ha, albatta. Albatta, men bunga va'da beraman. Bemalol o'zlari xohlagan qavatdan tanlashlari mumkin. Demak, sizdan yana 2 oydan keyin gaplashar ekanmiz. Savollarga javob berganingiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Sizga ham rahmat. Men doim jurnalistlarni hurmat qilaman. Rahmat.
Singlim, bu menden sizge arzimagan sovg'a. Meni kim deb o'ylayapsiz? Buni ishga aloqador hujjatmi deb o'ylabman. Biroz to'xtang. Ogohlantirishlarim senga ta'sir qilmadimi deyman? Tushunmadim. Har holda o'lim qosh bilan qovoqni o'rtasida turadi. Bugun bor odam ertaga yo'q. Kimdir avtohalokatga uchraydi. Kimdir esa ishsiz yo'qoladi. Kimningdir bolalari Bolalarim? Qayerda ular? Nima qildingiz ularga? Gapiring. Bilmadim. Bilmadim qayerdaligini. Barkim izlasang topilar. Izlasang barkim chorasi ham topilar. Alabay. Xudo jazoingni bersin. Yaşayanlarmı? Hı. Bana sinirli ama ahırı daha bir karşı şakılıp kaldı, doğru mu? Kalaman, kalaman, bir daha bir kaldı. Ha, yaşı mısınız? Oğlum. Ne buldu? Sen aslında ki telefonu izleyeceğim. Aksiga alıp telefonumu kuvvet tutup yap kaptı. Kızımız kanı. Kuvvet ama bu seninki de kaldı. Ne yap anası? Tinçliyim mi? Kanı, iç gerek yürücü. Oycan, yaşı mısınız? Tinchlikmi o'zi? Nima bo'ldi? Qani yurchi, hammasini ichkarida aytib berasiz. Qani ki. Mumkinmi, Zokir Muxtorovich? Mumkin. Tinchlikmi? Hali hech narsadan xabaringiz yo'q-a? Nimadan? Demak, xabaringiz yo'q. Mana. Qanaqa video bu? Qayerdan oldingiz? Qanday tarqaldi bu? Yo, bu kimning ishi? Axir men hech kimdan pora olmaganman. Buncha dollarlarni olishim mumkinmi? Dilbarxon, o'zingizni bosing. Men sizga ishonaman. Siz halol insonsiz. Ammo nima ammo? Odamlarni har biriga qanday tushuntiraman? Men bu ishni qilmadim deb. Shuni nazarda tutyapman men ham. Odamlarga tushuntirish qiyin. Odamlar ko'rgan narsasiga ishonadi. Qaddingizni ko'taring. Sizni oyoq osti qilishlariga yo'l qo'ymayman. Buni tuhmat ekanligini bilib turibsiz. Bu tuhmatni tayiga yetishim kerak. Albatta tayiga yetaman. Albatta yetamiz. Birgalikda. Siz hozir shahar prokuraturasiga ariza berasiz. Hoziroq ariza bering. Buni tezroq isbotlashimiz kerak. Nega hamma menga g'alati ko'z bilan qarayapti desa.
kep bir odayken de. Yok. Min bunu şundaya kaldırmayayım. Albatta teygi etmem. Madina xon, işte nima engilinglar? İnternetteki haberlerden keyin Dilbarishga kam keladigan bo'ldi. Hali uydan çıkmaydigan bo'lib qoladi. Kunduz kuni bo'lmaydi. Axir kamerani odamlarning e'tiboriga tushishimiz mumkin-da. Bu ishni faqat tunda amalga oshiramiz. Dilbarga ziyon yetmaydimi? Namuncha so'rayverasan. Yo'q dedim-ku, bilib qo'ying. Biz ish cho'zilgan sari sizniki ham cho'ziladi. Aslida bu ishni o'zimiz ham uddalaymiz. Ammo siz ham yulduz bo'ling deyapman-da. Mayli. Gapingizda tursangiz bo'ldi. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Mayli, hammaga salom ayting. Yana kim qo'ng'iroq qildi? Opam, seni so'radi. İşte dedim. Xudo o'zi kechirsin yolg'onni. Ahvolingni ko'rib, telefonni bergim kelmadi. Mavridan topib, o'zim qo'ng'iroq qilarman. Biroz o'zimga kelib olay. Hamma qo'ng'iroq qilib charchatib yubordi. Shu ishlar hal bo'lguncha telefoningni o'chirib tursang bo'lardi. Yoki boshqa raqam olsakmi-kan, ha? Qochib qayerga ham borardim. Vaqt o'tmayapti. Arizamni tezroq ko'rib chiqishsa yaxshi bo'lardi. Hozir hammani e'tibori shu masalada. Cho'zmasa kerak. O'zi bunday odamlarni yer qanday ko'tarib yuribdi hayronman. Birovni ayoli, onasi demasa. Dilbar. Menimcha kattalarni dumini bosib qo'ygansan-u. Sizni ham qiynab yubordimmi? Shunda ham o'zingizni ishingiz boshingizdan oshib yotibdi. Tanish bilishlar xotiningiz dollarlarni bosib qo'yibdi-yu deb pichin qilyapti. Pora olib ishlaganimda allaqachon dang'illama hovlida yashagan bo'lardik. Tagimizda qimmatbaho mashina bo'lardi. Mayli, siqilma. Sabr qilamiz. Boshqa ilojimiz ham yo'q. Seni ham ko'ksingga shamol tegib qolar. Aytganingiz kelsin. Yaxshi ham sizda tushungan. Suyanadigan turmush o'rtog'im bor. Agar siz ham meni tushunmaganingizda nima qilardim dadasi? Peshanangiz yarqiraganini bilingda onasi. Ha, peshanam yaraqlab, charaqlab ketdi. Shu ahvolda ham kuldirganingiz uchun rahmat dadasi. Senga aytdim-a? Qilayotgan ishingni bilib qilgin deb. Meni yo'q qilganing bilan hech narsaga erishmaysan. Yana qancha jurnalist haqiqat uchun kurashaveradi. Unda hammasini yo'q qilaman. Tavbasiga tayantiraman. Gapirolmaydigan qilib qo'yaman. Hayvonsizlar. Sukut. Alomati rizo. Muzaffar, ishingni bilib qolasan shundaymi? Shundaymi? Menga qara, topib ber xotinimni. Qayerda u? Sen bilasan.
Kuzat koyma senge. Özünüzü basın. Cezalarına düşmeyin. Bu işlerini koşular kıygen. Aldığından şuna kabul işini bilirdim. Biz hem sorup çıktık. Ahir madde Madine bilen gepleşken. Gen yalgız özü ketken. O, menge kara. Prokuratura'ya bordum. Ariza birdim. Dilberam, uşa soxta videonu tarqatganlarim hech qaysi topilmadi. Men ham qo'limdan kelgancha harakat qilyapman. Nima? Harakat qilyapsan? Xonangda mazza qilib o'tiribsan. Faqat buyruq berishni bilasan. Azobini esa men tortyapman. Ishoning. Men ham xuddi sizday qayg'uryapman. Yolg'on! Yolg'on hammasi. Senlerde şov-şov olsa boldı. Özünü kursatışını bilesen. Esen aman uyga kaytıp kesin. Bu işte başka iş kalmaydı. Anası? Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Ki? Assalamu alaikum hocam. Assalamu alaikum hocam. Aleyküm assalam hocam. Yaxşı mısın? Kene içkerde gəpləşəyəm. Yürü ilə. Yür kızım. Qop qop vada bergəndi. Yıldız bolasan. Xohlagan telekanalda chiqasan degandi. Ammo hech birini bajarmadi. Meni shunchaki ermak qildi. Dilbarning har bir qadamini aytib turdim. Ularga Dilbar haqida ma'lumotlar berdim. Ularchi ishi bitgach keraksiz buyumday uloqtirib tashladi. Alo. O, ezi ordin ku. Qaytib telefon qilma xo'pmi? Bo'lmasa bilasan-a. So'zingizni ustidan chiqmadingiz. Erkakmisiz o'zi? Birinchi raqamli boshlovchi qilmoqchi edingiz. O'z dugonasi hamkasbiga xiyonat qilgan bizga vafoqlarmidi? Jurnalist qiz. Bilganini qildi. Ustimizdan qo'rqmay shikoyat qildi. Lekin bu bilan o'ziga aniq o'lim hukmini o'qidi. Bir og'iz so'zingiz bo'lsa. Bir deganda yo'q qoraman. U qiz onasini qonidan o'jar bo'lib tug'ilgan ekan. Aslida tomiri bilan oilasini kesib tashlasam bo'lardi. Yo'q, bos. Agar sudga borsak, bizning nomimizga dog' tushishi mumkin. Hamma ishni qovun qilgansan. Hech bo'lmasa ovozingni o'zgartirib gapirsang bo'lardi-ku. Diktofondagi ovozlar, yozuvlar hammasi senga tegishli. Uning ustiga videolar. Axir SMS xabarlarini hammasini yashirin raqamdan jo'natganman. Qolaversan, sim kartalarining hammasini yo'qib yuborganman. Uni qo'lida boshqa dalil bo'lmasa kerak. Har qalay bu xomkalling shu yerda ishlabdi. Lekin videolar nima bo'ldi? Videolarchi? Bilmadim. Bilmadim. Bu jurnalist bir marta meni kuragimni yerga tekkizdi. Mayli. Javob bersak beraveramiz. Bu ishdan oson chiqib ketamiz. Har holda qamoqqacha bormaydi. Xo'jayin. Qamoqni gapirmang. Axir xotinim, bola chaqam. Ular nima qiladi? O'chir ovozingni.
demin çıkmasın. Orkayını tazeler bir günü de. Şimdi bir ağa geçtiysen. Bırak koy. Eğer ayıbın ispatlarını da gönü borsa, hammasını özüm kıldım diysen. Şundan hocam, şundan. Kalganını özüm hal kılamam. En zor advokatlar kumaya kıladı seni. Ulas, bu işim öz kolumuzda. Sen havatır alma. Kim? Ana üyelerine tezleştirlerin. Vakt cüda az kaldı. Hop. Ana jurnalist kızı ne maklamaz? Yok, kora koraylık oşana. Değilmişsin. Eğer oşa dilber yokşagen, akıllı, bilimli, uşağın cayını kesediyen bitti yardımcı bulgen deydi. Sende kalarga kulüm komagen bulardı. Ama aleyküm yüreği bakuat kızıken. Tam verdim. Bana gördünüz mü? Hakikat ilgiledi. Lakin ama sınmaydı. Siz ayıpsız ikerliğinizden ispatlanadı. Soxta videoni tarqatganlar qachon toplarkini? Ular ham ishni puxta qilgan. Hakerlar osonlikcha qo'lga tushmaydi. Eng asosiysi pora olayotgan ayol Dilbar emasligi isbotlanadi. Eng muhimi tahlikali kunlaringiz ortda qoldi. Bosh omon bo'lsa ko'raverarkanmiz. Eng muhimi aybsizman, erkin yuribman. Odamlar ko'ziga dadil qara olyapman. Oilam turmuş ortağımın oldu da vicdanım toza. En asosiysiyam şu. Dilbar xon. Endi g'alvarni suvdan ko'taradigan vaqt bo'ldi. Jurnalistlar o'rtasida tanlov bo'lyapti. Telekanal nomidan siz qatnashasiz. Menman. Ha. Bugunoq kerak bo'ladigan hujjatlarni tayyorlang. Hujjatlar ro'yxati Telegram manzilingizga yubordim. Rahmat. Dilbar. Shuncha mehnat qilyapsiz. Boshingizni baloga qo'yib, qancha ko'rsatuvlar tayyorladingiz. Siz bunga arziysiz. Xo'p, rahmat. Ishonchingizni oqlashga harakat qilaman. Ruxsat bersangiz, ishlarimni davom ettirsam. Mayli, ishingizga omad. Rahmat. Muvaffaqiyat. Rahmat. Xo'p. Dilbar, shoshmang. Haliga sizda gapim bor edi. Eshitdim. Dilbar, meni kechiring. Oldingizda juda uyatliman. Nima uchun? Sizga hasad qilib, sizni ko'ra olmaganim uchun. Men unutganman. Siz ham unuting. Endi biz bu yog'iga qarindi boramiz. Kelishdikmi? Voy. Rahmat kattakon. Yuring birga qahva ichamiz. Xo'p. Va nihoyat biz kutgan kunlar keldi. Uylari buzilgan aholi o'zlarining yangi uylariga ega bo'lishdi. Ularning quvonchi esa cheksiz. To'g'rimi, Munirapa? Rahmat. Mana yangi uyni kalitini ham qo'limga oldim. Rahmat. Boshpanam bor. Endi bolalarim bilan ko'chada qolmayman. Endi yangi uyga bir piyola choy ichishga taklif etaman. Kattakon sizga rahmat. Xudo xohlasa. To'yla qiling, farzandlaringiz rohatini ko'ring. Buyursun. Oy bergandagi rahmat. Oo, onasi. Assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Tabriklayman. Ki, o'tir. Rahmat. Dadasi, shuncha tanishlarim bor ekan, bilmagan ekanman. Telefon hech tinmayapti. Onasi, bugun birinchi o'rin seniki bo'ldi. Eng faol jurnalist, qalam o'tkir jurnalist. Xullas, juda ko'p ta'riflar shaningizga aytilgan bo'lsa kerak. Mehnatimni samarasidan xursand bo'ldim. Istagim, hamisha yonimda ham birinchi bo'ling. Umrimni oxirigacha. Mana bu eng original tabrik bo'ldi. Rahmat. Aslida bu mukofot sabrli turmush o'rtog'imga ham tegishli. Ha. Necha bedor turlar, asab buzarliklar, siqilishlar, Ehe, sanasam adog'i yo'q.
Bu mükafat çindan ham sizniki onasi. Bunga arziysiz. Boringizga shukr dadasi. Xo'sh, nima qilamiz? Shunaqa o'tiraveramizmi? Keling, bu masa bolalarni maktabdan bog'chadan olaylik. Bugungi kunni restoranga borib bir nishonlaymiz. Unda bayram bayramdek bo'lsa-na dadasi? Onasi, buguncha telefonni o'chirib qo'y. Dadasi ishxonadan boshlayman. Alo, assalomu alaykum. Eshitaman, Zokir Muxtorovich. Dilbarxon, yana bir bor tabriklayman. Katta rahmat. Aslida bu mukofotda hammaning hissasi bor. Biz bir sababchimiz, ammo asosiy g'ayrat, shijoat hammasi bilimsizniki. Dilbarxon, sizni bayram kuningizda ham bezovta qildim. Eshitaman, aytavering. Yangi jiddiy topshiriq ish tushgan. Shu ish bo'yicha gaplashib olishimiz kerak. Topshiriq? Yaxshi, hozir yetib boraman. Xo'p, sizni kutaman. Onasi, yana ishgami? Hatto bayram kuningda ham tinchlik yo'q-a? Hozir ishga bormasam bo'lmaydi. Endi yanada g'ayrat bilan ishlashim kerak. Yechimini kutayotgan muammolar ko'p. Necha qora ko'zlar kutayapti bizni. Nafaqat meni, barcha fidoi, qalami o'tkir jurnalistlarni kutayapti. Dadasi. Mayli onasi, bora qoling. Kechga xabarlashamiz. Men bolalarni olib restoranga o'taman. Kechga albatta yetib boraman. Keyin oilaviy birga nishonlaymiz. Albatta. Tushunganingiz uchun rahmat dadasi. Arzimaydi. Mayli. Rahmat. Tinib tinchimagan sinchalak. Qalaming so'zing doim o'tkir bo'lsin onasi. Yaratgan o'zi qo'llasin. Ilohim, bandasiga xor qilib qo'ymasin.